Yaxshimisilar do'stlar? Men sizlarning yuztuban xijiljon do'stinglar yondim bayon. Mana bugun sizlarga olib kelgan kinonimiz bo'lsa, chiroyli qiz bola bilan orlashib beshig'i ish tergan, qisos elish uchun qat'iy niyat qilib qishini tergan, kino tukchi 100 odamning beshini yergan, Shofizantdan qochib Gavsuda piyoda mangdigan, hamma odamga ilish va'da qaraydigan, Chechen yong'i taraydigan, men azaldan anglab baxmagan, biroq nurg'un finsillarim tavsiya qilgan Jingshin Shauxu Ramchalan rol olgan 2014-yili Janubiy Hindistonda ishlanib 6 yilda yog'i men amdi o'zimni bir zo'lab ko'gizgan kino olmashqon chiroyli. Yomg'ir demay kelayotgan bu elchilar Hindistondagi dangliq qarguruq kativishi Verobayning qo'lchimoqlari edi. Akam qizingni olaman deydi. Hey balam, bundaq berayotgani bo'lmaydi. Kimga o nemish qiladigan balika? Atallari kim o? Qizim xolamdi. Verobay Bekachi ish qilmaydi. Kasbiy ish terg'uchi. Anglaganma? Ne qizlar o'lib berdi yoki o'ttirib etadi. Pul desa puli va, yo'li desa yo'li va akamning, ha? Ish qilib maqtsam meni roz qilgidek akamiz. Unda o'zi to'yliqmi xili bor ekanda, ha? Oh, to'y mili to'yligidek olimiz bo'lsa, sening qizimni olam to'q. Ha, yo qizingni bersa, yo jiningni bersa. Bular davatgan bu qiz bola dal bu qo'sh ingak akamizning yolg'iz qizi epti bo'lib, Veroba Hindistonda qiz bola chiqmadimi yoki ko'zini qonshari to'sib oldimi bilmadim. Bu qizga lolmishitdek yipishib qolgan edi. Amaliyotda Deptining Yuanjong ishtidan biri bor bo'lib, mana bu yomg'ir kuni gitarga qopsalmaganligidan ganjingligi chiqib turadigan, qalpoq taqmay moto haydab jon bilan o'ynashadigan ravobchi Qodining enasi gitarchi Sodi edi. Depti uningga bo'lgan ahvollarni aynan aytib berdi. Ay suyimlik Depti, yurak yaman hodi, yoshmi bir yerga bodi, tegamsiz tegmamsiz zodi. Hey suyimlik Shodi, ma gap yurakka bodi, biroq ozroq bir ish botdi. Qo'xman gulim, umi odam zoti, mana men Shodi, bugun cho'qim uning beshini yodi deb va'da berdi. Aka, bir sening beshingni yerib bitma deydi. Bu haqoratga chidamagan Verobay odamlarni boshlab bu ishga yoshning bo'lmoqchi bo'lgan to'yga cho'doylarni boshlab keladi. Kelayotgan audilarni ko'rib, "Bah, og'inam ajab yuzimni qipti jumo" deb o'ylab qolgan sodda yigit Shodi bularning asli Hindistondagi eng qonshorliq yigit Verobay va uning panoh qo'lchumoqchilari ekanligini o'ylabmi boqmagan edi. Sen ma beshimni yaradigan, asli beshingni yaray degandim. O'ylab boqsam qonshirangdek igizga shuni sundirib etimi. Qo'ni etib qiqa so'qshamdiki desam, Shodi Deptini ilib oldi kayniga qarmay, qo'ni saypunlardek tikiplib edi.